o'zbekiston respublikasi prezidentining 1 oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan ta'lim tarbiya tizimida alohida o'rnak ko'rsatgan xodimlardan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmoni matbuotda e'lon qilindi unga ko'ra mamlakatimizda yosh avlodning intellektual va ma'naviy salohiyatini yuksaltirish ularni ona vatanga muhabbat istiqlol g'oyalariga sadoqat ruhida tarbiyalash ishlariga qo'shgan salmoqli hissasi ta'lim tarbiya tizimidagi ko'p yillik samarali mehnati yoshlarga ilm fan asoslari va zamonaviy kasb hunarlarni o'rgatishdagi fidoyiligi hamda ijtimoiy hayotdagi faol ishtiroki uchun bir guruh o'qituvchi va murabbiylar faxriy unvonlar orden va medallar bilan mukofotlandilar